Assalomu alaykum aziz muxlislar, aziz yurtdoshlar. Bu videoni yuklaganimdan keyin menimcha yana mandan ancha-muncha odam ranjisa kerak. Mayli, Alloh hammani qalbiga baraka bersin. Bu intervyuni, ya'ni bu intervyu emas, bu fikrlarimni yuklashga sabab jurnalist nimaga o'sha yerda savol bermaydi? Yo bo'lmasa o'sha menga xat yozayotgan, seni ozod sindirdi, intervyusi bilan yeb qo'ydi degan xarakterdagi xatlarni yozayotgan muxlislar, yo bo'lmasa ularni yurtdoshlar. Reklama uchun uzr so'rab qolamiz. Ekranlarda murojaat uchun keltirilgan raqamlar asnosida Sof Savdo o'z mahsulotlarini sizlarga taqdim etadi. Gijjaga qarshi kurashmoqchi bo'lsangiz, tanadagi oqdoqlarni yo'qotmoqchi bo'lsangiz, shu o'rinda semirmoqchi yoki yozmoqchi, muskullaringizni chiroyli qomatga ega bo'lishni xohlasangiz, agarda sizda urologik muammolar yuzaga kelgan bo'lsa yoki-da bo'lmasam 100% ishonchli soch soqol o'stirish vositasini izlayotgan bo'lsangiz, Sof Savdo o'z mahsulotlarini sizlarga taqdim etadi. Ekranlarda chiqib turgan murojaat uchun taqdim etilgan raqamlarga hoziroq aloqaga chiqing. Assalomu alaykum aziz muxlislar, aziz yurtdoshlar. Bu videoni yuklaganimdan keyin menimcha yana mandan ancha-muncha odam ranjisa kerak. Mayli, Alloh hammani qalbiga baraka bersin. Bu intervyuni, ya'ni bu intervyu emas, bu fikrlarimni yuklashga sabab yaqinda jurnalist Feruz Muhammad va xonanda Ozodbek Nazarbekov, ya'ni hozirgi kundagi madaniyat ishlari vaziri o'rinbosari maqomida faoliyat yuritayotgan Ozod akamizni mantorini bildirgan fikrlaridan keyin ba'zi bir meni muxlislarim yo ularni muxlislarini menga bo'lgan ba'zi bir gaplari tegib ketdi menga, ya'ni Ozod sindirdi, Ozodga javob bera olmading, seni mot qildi degan xatlar keladi. Endi o'zi aslida intervyu berish niyatim yo'q edi, chunki xonanda sifatida bilasizlar, men ularni hech qachon anaqa qilmaganman. Hani yomonlamaganman, lekin kak professional sifatida ularni faoliyatini yaxshi baholamaganman, uni tan olaman. U kishi ham shu hali jurnalist shu Jahongir Otajonov haqida fikrlaringiz degan joyda Jahongir Otajonovni xonanda sifatida yoqtirmayman degan. Ya'ni yaxshi ko'rmas ekanlar meni, bunga haqlilar. Chunki har bitta inson o'ziga yoqqan san'atkorni eshitishi va yoqmaganini yoqmaydi deyishga haqli. Ya'ni to'g'risini aytishlik bu albatta Allohga ma'quldir. Akamiz ham o'zlarini to'g'ri fikrlarini bildirganlar. To'g'ri fikr sifatida Allohga ma'qulmi? Bizga ham bu ma'qul. Lekin jurnalist nimaga o'sha yerda savol bermaydi? Yo bo'lmasa o'sha menga xat yozayotgan, seni ozod sindirdi, intervyusi bilan yeb qo'ydi degan xarakterdagi xatlarni yozayotgan muxlislar, yo bo'lmasa ularni yurtdoshlarimiz e'tiborliroq ko'rmaganda, men ko'rdim bu anaqani intervyuni. E'tiborliroq ko'ringlar, u yerda shunaqa narsa bor-da, u yerda madaniyat vazirining o'rinbosari ya'ni o'zini fikrini nima deyotganini saviyasizlarcha anglamagan. Ya'ni aytayotdiki, menga bu xonanda yoqmaydi deyapti. Haqli. Lekin meni o'qituvchi, ya'ni ashunday aytib yurgandan ko'ra o'qituvchi bo'lib faoliyat yuritishimni tavsiya qilyapti. Bu bilan nimaga jurnalistda yo bo'lmasam savol paydo bo'lmaydi? Xo'p, Ozod aka, siz madaniyat vaziri o'rinbosari maqomidagi insonsiz. Ya'ni bu masalada 35 millionli xalqimizni ba'zi bir masalalarda javobgarsiz. Ya'ni ma'naviyat, san'at masalalarida. Siz o'zingizga yoqmagan xonandani o'qituvchi qilib va u tarbiyalagan yana sizga yoqmaydigan, ya'ni uni tarbiyasidan kelib chiqqan holda sizga yoqmaydigan san'atkorlarni o'zingizni xalqingizga madaniyat vazirining o'rinbosari sifatida qanaqa qilib ravo ko'ryapsiz degan savolni nimaga bermaydi? O'shandan keyin bu yerda na bir jurnalistga, na bir xonandaga, na bir madaniyat vazirining o'rinbosariga qanaqa baho qo'yish mumkin? O'sha 2011-yildagi gap. Bular bu ishni qilolmaydi. Bular bu ishni qilish uchun o'qish kerak. Qatta o'qiganini, qatta tahsil olganini bilish kerak. Qaysi kitobdan o'rgangan bular? Ashula aytishi. O'zbek san'ati nima? O'zbek san'ati, adabiyoti, tarixi, teoriya, solfejo, garmoniya, musiqa shunoslik, maqom degan narsalarni bilish kerak bunaqa maqom degan odamlar. Bilmasa mana shunaqa qilib
Menga ashula sifatida yoqmaydi, lekin o'qituvchi bo'lishni tavsiya qilardim degan safsata ovozli fikrlarni bildirishadi. Sog' bo'linglar, meni javobim shu. Agar meni javob berishimni qiziqtirayotgan odamlarga, muxlislarga. Asaka bankning Oltiariq filiali xodimlari tomonidan millionlab mablag'lar talon-taroj qilindi. Asaka bank aksiyadorlik tijorat banki Oltiariq filiali kredit bo'limi sobiq boshlig'i 3 nafar xususiy tadbirkorlarning nomidan soxta hujjatlar rasmiylashtirilib, ularga ajratilgan 600 million so'm kredit mablag'larini o'z ehtiyoji uchun ishlatib yuborgan. Natijada tadbirkorlarga juda ko'p miqdorda zarar yetkazilgan. Shuningdek, Asaka bank Oltiariq filiali kredit bo'limi sobiq mutaxassisi SNA tumanida yashovchi fuqarolarga 11 ta holatda ularning xabardorligisiz 177 million so'mlik imtiyozli kreditlarni ajratib, o'zlashtirish yo'li bilan talon-taroj qilganligi aniqlangan. Mazkur holat yuzasidan Bosh prokuratura huzuridagi departamentning Oltiariq tuman bo'limi tomonidan ushbu shaxslarga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 167-moddasi 3-qismi A bandi bilan jinoiy ish qo'zg'atilgan. Tergov davomida ularga nisbatan qamoq ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Prezident xotin-qizlar va erkaklar uchun teng huquq hamda imkoniyatlar kafolatlari to'g'risidagi qonunni imzoladi. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti xotin-qizlar va erkaklar uchun teng huquq hamda imkoniyatlar kafolatlari to'g'risidagi qonunni imzoladi. Qonunga ko'ra xotin-qizlar va erkaklar uchun teng huquq hamda imkoniyatlar kafolatlarini ta'minlashning asosiy prinsiplari quyidagilardan iborat: qonuniylik, demokratizm, xotin-qizlar va erkaklarning teng huquqliligi, jins bo'yicha kamsitishga yo'l qo'yilmasligi, ochiqlik va shaffoflik. Xotin-qizlar va erkaklar davlat tomonidan kafolatlangan teng huquq hamda imkoniyatlarga ega bo'ladi. Yana o'sha ko'rshapalak uyasi, bu safar 5000 dollar yo'q. 2019-yil 2-sentyabr kuni Jizzax viloyatining G'allaorol tumani ichki ishlar boshqarmasidan tushgan hujjatlarga ko'ra, shu yil 20-mart kuni Toshkent shahar Chilonzor tumanida yashovchi 33 yoshli Dana Sarbozor mahallasida joylashgan Ming Chinor choyxonasida tanishi, Toshkent viloyati O'rta Chirchiq tumanida yashovchi 38 yoshli Avoga saraton va boshqa turdagi og'ir kasalliklarga davo bo'luvchi ko'rshapalak uyasini topib berishini va'da qilib, aldov yo'li bilan undan 5000 AQSh dollari olganligi va shu kunga qadar bergan va'dasini bajarmay, pullarni o'z ehtiyoji uchun ishlatib yuborganligi ko'rsatilgan. Bu haqda O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi jamoatchilik va ommaviy axborot vositalari bilan aloqalar boshqarmasi yozmoqda. Holat yuzasidan jinoyat ishi qo'zg'atilib, DNA ushlangan. Tergov harakatlari olib borilmoqda. Eron hukumati 9 yoshli qizning nikohini bekor qilishni talab qildi. Eron hukumati Boyir Ahmad viloyatidagi Bahmay okrugi shariat sudidan 28 yoshli erkak va 9 yoshli qizchaning nikohini bekor qilishini talab qildi. Bu haqda jurnalist Babak Tagvey o'z Twitter akkauntida xabar qilgan. Ta'kidlanishicha, ushbu qaror nikoh to'yidan lavhalar ommaviy axborot vositalari va ijtimoiy tarmoqlarda e'lon qilingandan keyin jamoatchilik bosim ostida qabul qilingan. Bundan tashqari mahalliy nashrlar erkak 28 da emas, 22 yoshda ekanligini yozishmoqda. Biroq jurnalistlar qizcha 9 yoshda ekanligini tasdiqlashgan. Tagvey shuningdek erkakning shaxsini ochiqlagan. Erkakning ismi Milad Chashani bo'lib, u Islom inqilobi soqchilari korpusiga kiruvchi Basish qo'shinlari jangchisi hisoblanadi. Chashani uylanishga okrug shariat sudida ruxsat olgan. Avvalroq eronlik ayol jurnalist Masih Alinajot Twitter'da qizning to'yini e'lon qilib, bu holat uni yig'lashga majbur qilganini aytgan. Jurnalist qizcha 13 yoshdan kichikligini aytgan. Shundan keyin ijtimoiy tarmoqlar foydalanuvchilari jamoatchilik tashkilotlarini ushbu voqeaga e'tibor qaratishga chaqirishgan. Eronda qonunga ko'ra qizlarga 13 yoshdan, erkaklarga 15 yoshdan nikoh qurishga ruxsat berilgan. Islom ulamolari erta nikohni ma'qullashadi, chunki ularning fikricha, bu nikohsiz aloqalarning oldini oladi. Buning uchun esa Eronda qat'iy jazolar ko'zda tutilgan. Avtomobillarni tonirovka qildirgan andijonliklardan 22 kunda 2,5 milliard so'mdan ortiq pul tushdi. Vazirlar Mahkamasining tegishli qarori tasdiqlangandan so'ng Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasiga har kuni 40 nafarga yaqin fuqaro avtomobil oynalarini qoraytirish masalasida murojaat qilmoqda.
Viloyat yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimi Diyorbek Abdurazzoqovning aytishicha, joriy yil 5-27 avgust kunlari viloyat bo'yicha jami 993 kishi mashina oynalarini qoraytirgan. Ularning 48 nafari 11,150,000, 945 nafari esa 2,230,000 so'mlik to'lovlarni amalga oshirgan. Toshkent sirkidagi tomosha vaqtida baxtsiz hodisa yuz berdi. Gimnastikachi qiz balandlikdan tushib ketdi. Toshkent sirkidagi tomosha vaqtida gimnastikachi qiz balandlikdan yiqilib ketdi. 1 sentyabr yakshanba kuni O'zbek davlat sirkida bo'lib o'tgan tomosha vaqtida Irina Walter arenadan balandlikdan juftlik palatno nomerni amalga oshirayotgan vaqtida yiqilib tushdi. 1983 yilda tug'ilgan Irina Walter sirkda 15 yildan ortiq ishlagan artistdir. Ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan videolar kuzatilganda Irina Walterning arenada yotgan holatini kuzatish mumkin. Qayd etilishicha unga o'z vaqtida tibbiy xizmat ko'rsatilgan. Tibbiy tekshiruv natijalariga ko'ra Irinaga chap oyoq bo'g'imlarining cho'zilishi tashxisi qo'yilgan. Hozirda Irina Walterning ahvoli yaxshi, uy sharoitida davolanish ishlari davom ettirilmoqda, deyiladi xabarda.